Yana bir ma'lumot, xorijga pomidor va qalampir eksport qiluvchi tadbirkorlarga yangi talablar yuklatildi. Gap shundaki, mamlakatimizdan xorijiy davlatlarga eksport qilinishi rejalashtirilgan pomidor va qalampir mahsulotlarida pomidor jigarrang bujmayish virusi kasalligi uchrashining oldini olish bo'yicha o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan doimiy ravishda fitosanitar tadbirlari amalga oshirilmoqda. Tadbirkorlar virusdan xoli mahsulotlarni yetishtirish va eksportga yuklash uchun maqsadli hamkorlik choralari belgilandi. Tadbirkorlar virusdan xoli mahsulotlarni yetishtirish va eksportga yuklash maqsadida quyidagilarni tashkil etishlari lozim. Barcha issiqxonalarning o'zida namunalarni hududiy o'simliklar karantini davlat inspektorlari yordamida o'rnatilgan tartibda markaziy karantin laboratoriyasi orqali oldindan PCR, ya'ni polimeraz zanjir reaksiyasi tekshiruvidan o'tkazishlari, eksportyorlar mahsulotlarni eksportga yuklashdan oldin uning virusdan xoli ekanligini aniqlash maqsadida pomidor yetishtirilgan hududlarning fitosanitar tozaligi to'g'risida PCR tekshiruvi xulosalari olinganligini issiqxona xodimidan so'rashi, pomidor va qalampir yetishtiruvchilar ko'chatlarini ekishdan oldin, ko'chat ekuvchilar esa urug'larni ekishdan oldin PCR analizidan o'tkazishlari, urug' va ekish materiallarini import qilmoqchi bo'lgan tadbirkorlar yil oxirigacha import qilinishi rejalashtirilgan hududlarning manzilini ko'rsatgan holda elektron murojaat etishlari maqsadga muvofiq. PCR O'zbekistonga import bo'lib kelayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlari, urug' bo'ladimi, ko'chat bo'ladimi, ularning har biridan namunalar olinib, zararlangan qismidan PCR'ga qo'yilsa, yuqori sifatda kasal bor yo'qligini aniqlaydigan apparat hisoblanadi. 21 asrning eng oxirgi texnologiya, eng katta yutuqlaridan biri bo'lib, juda yuqori aniqlikka ega. Polimeraz zanjirining reaksiyasi, ya'ni DNKdan aniqlaydi uni. Bu diagnostikadan butun dunyo foydalanadi. PCR'dan chiqqandan keyin xalqaro baza uni tekshiradi. Qaysi kasallik tur tarkibi, masalan, o'sha pomidorning tamoman virusimi yoki mozaika virusimi yoki u Fusarium oxyspormi, Fusarium salanimi, u ketma-ketligiga qarab aniq yuqori sifatlikda aniqlash ta'minlaydi. Shuningdek, virusdan xoli ekanligini tasdiqlovchi PCR xulosasiga ega bo'lgan issiqxona va dala maydonlarida yetishtirilgan mahsulotlar eksportga yuklanishidan bir kun oldin tadbirkor hududiy o'simliklar karantini davlat inspeksiyasiga elektron tarzda murojaat qilishi lozim. Bunda inspektor mahsulot eksportga tayyorlanishi jarayonida ishtirok etadi hamda fitosanitariya sertifikatini joyida rasmiylashtirib beradi. Eslatib o'tamiz, mahsulot yetishtirilgan dala va issiqxonalar virusdan xoli ekanligini tasdiqlovchi tahlildan so'ng ro'yxatga qo'shilib, keyingi eksport jarayonida qayta tekshiruvdan o'tkazilmaydi. Rossiya va Qozog'iston kabi davlatlarning talabiga asosan endilikda pomidor va qalampir mahsulotining har bir qadog'i ustida eksportyor korxona va mahsulot yetishtirilgan issiqxonaning nomi, manzili va mahsulot nomi ko'rsatilishi lozim deb hisoblandi. Bu esa mahsulotning importyor davlatga fitosanitar holati to'g'risida ma'lumot yetkazish bilan bir qatorda mahsulotning ortga qaytarilishi yoki e'tiroznoma, ya'ni notifikatsiya yuborilishini oldini olish, shuningdek pomidorning jigarrang bujmayish virus kasalligining respublika hududida tarqalish holatini bartaraf etadi. O'zbek karantin inspeksiyasi hamda Rossexoz nazor xizmati o'rtasida olib borilgan qator muzokaralar natijasida 2020 yilning 18-dekabrdan eksport jarayonlari davom etmoqda.